Let's go.
Orası bana mahkum gitti yaşımdan. İşim yanamadım.
Hey!
Bir soatdan oshiqroq vaqt bo'ldi. Sizlar uchun bugun qamishdan bel bog'lab bugungi oqshomimiz chiroyli o'tsin deb to'xtamasdan chiroyli qo'shiqlarimizni kuylagan aziz insonimiz Farruxbek Abduhamidovga hamda chiroyli sadolarni, musiqalarni sizlar uchun taratib bergan barcha sozanda akalarimizga shukrli san'atkorlarimiz jamoasiga xullas kelam. Bitta chiroyli qarsaylar sadosini qarslatib qo'yamiz malol kelmasa. Kelekyonlarımız baxtlı bo'lsin. Yana bir bora bugünkü boshlangan to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Hurmatli yurtdoshlar, qadrli davramizni aziz ishtirokchilari. To'yimiz davrasini juda ham bir chiroyli hamda faizli tarzda boshlab oldik. Umid qilamizki, davramizni so'ngiga qadar mana shunday yuqori kayfiyat barcha-barchamizni aslo tark etmaydi deb. Yuzga chiqqanlar ham to'y ko'ray dedi. Iloho ko'rishga ulgursin. O'zbekning go'zal bir so'zi bor, topganing to'ylaringga buyursin. Har doim xalqimizni topganlari har doim mana shunday yaxshi kunlarga o'g'il qiz farzandlarini to'ylarga buyuraversin deymiz. Va davramiz uzra kelin kuyovimizga atalgan va har ikkala xonadon sohibu sohibalari sharafiga atalgan qalb so'zlarimizni ham birini ketilligi bilan o'z o'rnida qarshi olishni boshlaymiz. Va dastavval davramizni badiy maydoniga duolari mustajob bo'luvchi insonlarimizdan biri Ko'hna Qorako'lu azimdan qadam ranjida qilgan mehmonimiz Davron bobomizni taklif qilishimizni iltimos qilib so'rashganlar.
Hoca babamızı davramızı badiy maydanında mikrofonumuz karşısında karşı olamız. Yoşlarımız şeref getirgen dastlabki tabrik sözümüzle aynen uş bu insanımızda dinlemiz. Hoca baba kıyardasız. Davran baba gelin merhamet. Karaköy tumandan kadam rencide kılgen aziz mehmanımız. Kuyoşun nurudan yaralar cahan yine kayta çıraklap kayta otar ton. Lekin bugungi kun qaytmas hech qachon, qaytmagan keksalar yoshligi ishon. Yoshlikning eng go'zal damlarini qarshi olib turgan kelin-kuyovlarimiz uchun qalb so'zlarimizni qarshi olamiz. Hojibo, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanat bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli to'g'ridoshlarimiz. Bunaqaning qurovimiz, bilayat aytadigan rahmat. Yaxshi kunlar boshidan bir to'y qilib, qiz o'ylandi, qiz chiqarib o'g'li uylandiradi. Bu yoshlarga uzoq umr, sog' salomatlik, turmush baxti tilayman. Ilon bilan baxtli bo'lsin, bolali chog'ali bo'lsin. Hammamiz xonadonimiz mana shunday yaxshi kunlar bo'laversin. Rahmat, rahmat, ilohim. Qani rais bo'l. Teşekkür. Hacı bol salamat olin, ömrüyüz sağ olsun, tanı canıyız sağ olsun. Farzatlarına nabire çevireler, rokat, faragatlığını görüş vakti diyem nasip olsun. Nasip olsa, yana gel bana şu günlerde gelin ki yollarımızda Allah'ım Hasan Hüseyin Zuhro Fatimalara ato ailegen paytada sizi davramızda çağırlar mazmurluyuz, sıfatıyız oluş vakti bize gel nasip digen olsun diyemiz. Sağ olun, yana bir barakış gelipsiz. Gelin ki yollarımızda tekrar olsun da bugünkü toylar mübareğe olsun diyemiz ve geldiğe tabrik sözümüzde kulak tutamaz. Yüksek kemal ihtiramla davranımızı yana bir aziz insanlardan biri. Olot tumanımızı en ilgor tadbirkorlardan Qolaversa Sanobar yengemizi ciyaları Maftunaxon davranımızı aziz mehmonları qatorda bor ekanlar. Maftunaxonda davranımızı badiy maydonda mikrofonumuz karşısında karşı olamaz. Kelin kuyovlarimiz şeref getirgen hozirgi tabrik sözümüzle aynan ushbu insanımızdan dinleyemiz. Maftunaxon var mısınız? Kelin merhamet. Güzellikde tengi yok, bebaho o'zbek kızı. Şular vardır, köngül tok, bebaho o'zbek kızı. Çaraglab turar yüzü, mudom kuladı közü. Her işge kadır özü, bebaho o'zbek kızı, bebaho o'zbek kızı. Maftun efendim, gelin merhamet. Assalamu alaikum, toylar mübarek olsun. Hürmetli mehmonlar, mezbonlar. Mana shunday güzel o'xshamizning asosiy sababchilari. Jiyanimiz Otabekjonning baxt va sog' o'xshamay ekan. Mana shunday ulug' fursatdan foydalanib, jiyanimga, bo'lajak kelinimizga uzoq umr, sihat, salomatlik tilab qolamiz va ularga dunyodagi eng go'zal baxtni tilab qolamiz. Allohim shunday go'zal baxt bersinki, bu kelin yoshga baxtini ko'rib butun O'zbekiston dor qolsin. Shunday mehr-muhabbat bersinki orasida hattoki atirgul xijolat bo'lib qolsin. Xolajon, tabriklayman. O'g'il to'ylar muborak bo'lsin. Nasib bo'lsa inshaalloh kelasi yil mana shu paytlarda Allohim shunday bir go'zal juftlikka bir go'zalday chaqaloq bersin. O'g'ilda qizda farqi yo'q, qo'liga olib alla bolonlar qilaylik. Mana shu koshonada kelib bizlar ham tuylarda o'tirib xizmat qilaylik. Jiyanim Otabek, yana bir bor sog' oqshoming bilan tabriklayman seni. O'zimizning yuksak ehtirom ila to'plagan katta sovg'amiz bor, o'shani topshiramiz va seni o'zimizning so'rlarimiz yaxshi bilan nomidan muborakbod qilamiz. Muborak bo'lsin jiyanim, baxtli bo'lgin. Teşekkür. Salomat bo'ling. Sovg'a juda ham bir chiroyli sovg'a. Zamonamizning eng zo'r sovg'alaridan biri. Yaxshiyevlar sulolasiga malol kelmasa bitta chiroyli qarsaklar sadosini qarsatib qo'yamiz, hurmatli yurtdoshlar. Va davramizni davom ettiramiz. Yana bir bora hurmatli kelin-kuyovlarimizga bugungi oqshom muborak bo'lsin deb yuksak kamoli ehtirom bilan hozir davramizni badiy maydoniga kelin va kuyovimizni mana shu voyaga yetkazgan. Birlarga ko'rkam kuyovlik libosini, birlarga bo'lsa oppoq xarir kelinlik libosini kiydirgan mehribonlari onajonlarni taklif qilish ilinjidaman. Marhamat qilib hurmatli onajonlarimiz Gulnoz yanga, Sanobar yanga mehmonlarimizdan ozgina vaqt ajratib, qimmatli 2 daqiqalik vaqtlaringizni ayamasdan davramiz badiy maydoniga tashrif buyurishliklaringizni iltimos qilib so'rab qo'ygan bo'lardik. Onalar
tartib bo'lib qolgan Munisa yangamiz ham davramizni badiiy maydoniga taklif qilar ekanmiz. Kelinglar Munisa yanga qani Gulmoz yanga, Sanobar yanga kelinglar marhamat. Albatta onajonlarimiz bugungi kunni yillar mobaynida orzu qilib kutishgan. Onajonlarimiz o'z orzulari, o'z ro'yobini topgan kun aynan mana shu kun farzandlarini eng yaxshi kunlari. Onajonlar kelinglar marhamat, yaqinroq kelasizlar davramizga. Avvalambor yana bir bor assalomu alaykum. Bugungi farzand to'ylar muborak bo'lsin. Birlaringizga o'g'il farzand, birlaringizga qiz farzand muborak bo'lsin deymiz. Kelinglar, oldinroq chiqamiz, kelinglar. Endi hurmatli yurtdoshlar, shoir aytgan undan bo'lak qo'llarimdan tutmagan hech kim. Bemor bo'lsam udek g'amlar yutmagan hech kim. Jondan kechib, jonim bolam odam bo'lsin deb. Bu kunlarni onam kabi kutmagan hech kim. Yuragimdagi armon degan qorni kurab, bizni jondan suyib, o'zi ichidan murab, joy namozda ko'z yosh to'kib, Xudodan so'rab. Bu kunlarni onam kabi kutmagan hech kim. Nurli yo'llar tilab hatto oydan, quyoshdan, gul undirgani kabi taqdir buyurgan toshdan, qancha issiq sovuqlarni o'tkazib boshdan, bu kunlarni onam kabi kutmagan hech kim. Ey yaxshilar, bor mehringiz onamga bo'lsin. Shu mo'tabar, shu mushtifar odamga bo'lsin. Onam aytsa, kelin mayli bolamga bo'lsin. Bu kunlarni onam kabi kutmagan hech kim. Ilohi barchamiz boshimizda mehribonlarimiz, duogo'y onajonlarimiz omon bo'lishsin. Onajonlarimiz, bugun sizlarni yillar mobaynida farzandlarga ajratgan vaqtlaringiz, bergan e'tiborlaringiz uchun farzandlarni qo'ldan chiroyli guldastalarni qabul qilasizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Ajoyib qarsaklar sadosini qarsak qo'yamiz. Zahmetler gel, avlanıp olsalar.
bo'lsin. Bu bo'ylarimiz bor bo'lsin. Onajonlarimiz sharafiga bitta chiroyli qarsaylar sadosini qarsilatib qo'yamiz. Bor bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Hayronimiz farzandlar budam. Bu dunyoni tark etdi ona. Onangizni kuching qo'yib yormang. Bu dunyoda onasi borlar. Tez-tez bo'lib turib bormang. Bu dunyoda onasi borlar. Onalar ba'zan ham u atduhga botib o'tirarkan kechgacha farzandini kutib. Farzand ba'zan ketar unutib, yo'q yo'qishning etagiga kutib. Tez-tez boring, kuttirib bormang, bu dunyoda onasi borlar. Onangizni kuching qo'yib yormang. Bu dunyoda onasi borlar. Onalarimiz omon bo'lsin. Bo'lsin bo'lay bo'lsin. Kelin kunlarimiz baxtli bo'lsin. Rahmat, salomat bo'linglar. Rahmat, kelin kunlarimizni taxtiravonlarga taklif qilamiz. To'ylar muborak bo'lsin, yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Yana kel chaqaloq to'ylarga, farzand to'ylarga Alloh barchamizni yetkazsin deymiz. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Hurmatli yurtdoshlar, davramiz davom etadi. Kelin kecha davramizda tabriklarimiz bor va juda ham bisyor. Davramiz mobaynida barcha-barchasini qarshi olib ulgurishimiz kerak albatta. Shunday ekan yana bitta chiroyli tabrik so'zimizga quloq tutamiz u anonimizga chiroyli qo'shiqlarimizga navbatni havola qilamiz. Davramiz baxiy maydoniga yuksak kamol ehtirom bilan bugungi oqshomimizning yana bir aziz mehmonlardan biri. Bahodir akamiz hamda Gulnoz yengamizni sirdosh sinfdoshlar nomidan Lutfullo akamiz, Ne'matov davramiz aziz mehmonlari qatorida bor ekanlar. Lütfullo akamizni davramiz badiiy maydoniga taklif qilamiz va yoshlarimiz sharaf ko'targan hozirgi tabrik so'zimizni aynan ushbu insonimizdan tinglaymiz. Bahodir akamiz hamda Gulnoz yengamizni sinfdoshlar nomidan. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, davramiz ishtirokchilari. Bugün bir acayip dostumuzun xonadonida namayotlar xonadonida bir acayip bir iştirakçı bölü durumuz. Sebabkisi dostumuzun arzatlarını güzel akşam yayılıkmız. Albatta bir yaxşı gün otomuna uçunan arzatını boyaya yetkazıp mı? Güzel akşamını yetkazıp vaxt yürgenini yürler. Farzlardan da otomandı. Yoyim dostum, farzandiyiz. Yani oyla kuru yaptılar. Yoyim ana şu yüklar bilen katlı gözüyle. Galiba da yaş yaplara götürdüler. Yani yiyince nasip olsa şu Beşik köyler gel, işte yüklüme sizi de yapıları nasip olsun. Yoyim yurtumuz tinç olsun, işte köyler kök olsun. Yani şu iki kere yoskura yatken hayotlari, turmushlari, oilalari respublikamizda ko'zga ko'ringan oilalardan, namunali oilalardan bo'lib baxtli hayot ko'rishlarini tilakdoshman. Baxtli bo'lsinlar. Rahmat. Rahmat. Salomat bo'linglar. Sharafli hamda mas'uliyatli kasbingizda ulkan-ulkan omadlar, rivojlar yor bo'lishligini tilab qolamiz. Va hurmatli yurtdoshlar, davramizni davom ettiramiz. Albatta qo'shiqlarimiz sizlar uchun bugun davramizda muntazir va tayyor. Unga qadar yana bitta chiroyli tabrik so'zimizga quloq tutib qo'yamiz. Kelinimiz opajonlari Dilnoz opamizni davramizni badiiy maydoniga taklif qilamiz. Yoshlarimiz uchun bitta chiroyli tabrik so'zimizni tinglaymiz. Bizga yor-yorlarimizni, yandalarimizni, dilbar navolarimizni siz tomon yo'llab qolamiz. Dilnoz opam keling marhamat. Assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin. Guldek nozik qalbingizga muhabbat gul ochdi. Alloh sizga birlashmoqlik nasibasin sochdi. Bu nasiba mo'tabardir. Muqaddasdir, ulug'dir. Uni ulug' tutganlarga Alloh baxt eshigini ochdi. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, mezbonlar. Bugungi chiroyli oqshomimiz malikasi bo'lgan jiyanim Azizaxon hamda uning kelajak turmush o'rtog'i Otabekjonlarni bugungi baxt oqshom bilan chin yurakdan tabriklayman. Bu ikkala yoshga uzoq umr, sog'lik, salomatlik tilab qolaman. Va kelasi yil beshik to'ylarga kelish barchamizga nasib ro'z oilasi. Yana bir bor o'zim va oila a'zolarim nomidan ikkala yoshni tabriklayman.
Teşekkür. Salomat bo'ling. Samimiy va ezgu tilaklaringizga ham yo'ldosh bo'lsin. Yana bir bora hurmatli kelinki yo'llarimizga bugungi oqshom muborak bo'lsin deymiz. Ota uyining eshigidagi eshik yo'q. Kiz dunyoni Farhodingdek oshiq yo'q. Bugunni toshuv devorlaring sel bo'lar. Bu dunyoda yor-yoringdek qo'shiq yo'q. Yor-yor taronalar davrasi sizlar uchun bo'ladi. Barcha yuragida o'tib borlarni. O'yinga talabgorlarni davramizda badiiy maydoniga go'zal raqslar tomon taklif qilamiz u shu qo'shiqlarimizni siz tomon yo'llashda davom etamiz. Hali davramizda vaqt juda ham uzoq. Barcha so'zlarimizni tinglab ulguramiz, lekin ham so'z, ham suhbat, chiroyli qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Rahmat. Sen gelirsin vadalar,
Shut up.